Ona bu borliq. Ona butun olam. Ona bu eng iliq qo'llar, bu xotirjamlik, cheksiz mehr. Yillar o'tgan sari ona, onajon, oyijon degan so'zni boshqacha qadriga yetarkansan inson. Ulg'aygan sari bu so'zga judayam muhtoj bo'lib qolarkan har bir inson. Qani endi vaqt ortga qaytsa-yu, ana o'sha jajji qizchaga aylansang, bolachaga aylansang, tizzalariga bosh qo'ysang, so'zsiz tushunadigan mehr ummonidir ona. Sog'inarkansan odam. Inson ulg'aygan sari shunchalar onaga muhtojlik kuchayib boraverarkan. Hayratlanarlisi bilasizmi nima? Sevgan yoring, jigargo'sha farzanding, hatto eng yaqining mehri ham mana shu bo'shliqni qalbdagi to'ldirmas ekan. Ona hech qachon ranjimasin, bu gunoh, bu mumkin emas. Chunki u ona. Robbim oyoqlari ostiga jannatlarni tashlagan buyuk siymo. Siz mening onamsiz deb bag'riga bosh qo'ying, yuzlariga termuling, hatto shu nigohlaringiz uchun ham Robbim sizga ajr savoblar beradi. Har kunni g'animat bilaylik, shoshiling, onangizga mehringizni izhor eting. Agar ijozat bersangiz, dilingizdagi so'zlarni men yetkazay. Ona, men sizni judayam, judayam yaxshi ko'raman. Meni dunyoga keltirgan farishtam sizsiz. Bir parcha go'sht holimdan oq yuvib taragan mushtparimsiz. Xafa qilsam, darrov kechirgan mehri daryoyim. Sizni hech kimga alishmayman, chunki siz hech kimga ozor bermaydigan zotsiz. Sizni yaxshi ko'raman, onajon. Ba'zan yo'q, bormaysan yoki mumkin emas desangiz, men noshud siz haqingizda onam doim qattiqqo'llik qiladilar, meni tushunmaydi deb xafa bo'libman. Bilmabmanki, bu so'zlar ortida aslida xavotir, meni yomonlardan va noxushlikdan asrash, avaylash hissi borligini. Bu kabi yana ko'plab o'zim bilmay sizdan xafa bo'lganlarim sanog'i yo'q. Kechiring, onajon. Aslida men sizni tushunmabman. Men ham mingdan ming sizdan roziman. Afsuski, sizni so'zlaringiz biz farzandlarga oradan yillar, yillar o'tib yetib kelarkan. Meni jannatim sizni poyingizda.